Hurmatli fuqarolar, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 683 sonli qaroriga asosan endilikda auksion savdolarida 6 oy davomida sotilmagan davlat raqam belgilarini, ya'ni 4-chi, 5-chi, 6-chi toifadagi davlat raqam belgilarini to'g'ridan-to'g'ri boshlang'ich narxida hududiy yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalari ro'yxatlash va imtihon olish bo'limlaridan olishingiz mumkinligini ma'lum qiladi. Mazkur ma'lumotlarni O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasining avtorakam.uzex.uz saytidan olishingiz mumkinligini ma'lum qilamiz.